Çünkü alakadarım az bir soru var. Kanı bismillah. Ben götüm bana karşıya etken bir dedim. Siz muhlisiniz. Özünüzden muhlisiniz. Onda bilen de mutluma sorar verin deyilerdi. Hadi gel. İslam olarak ben ki bizde var mı? Çünkü hadi kısayı buladım. Çocuğa kısayı buladım. Şimdi çıksayı buladım. Kaynak kısayı buladım. Onda bilen de başkanından yol bulamadım. İslami bank O'zbekistonda yo'q. Lekin harakat hozir boshlangan. Yo 7 ta yoki 8 ta bank islomiy shoba ochish, Islom taraqqiyot banki bilan aloqada, uni sistemasini o'rganib, shu asosda harakat bor. Inshaalloh tez kunlarda bo'lsa kerak. Xalq bankidan bir shunaqangi doda ham aytdi. Prezident alohida ta'kidladi. O'sha prezidentning ta'kidiga ko'ra butun bank hozir harakatda. 7-8 ta bank o'sha shobani ochishlikki vazifasini olgan. Hatto ba'zilari meni oldimga kelib, IT bo'yicha, programma bo'yicha maslahatlar so'radi. Bizda umumiy bankni, ya'ni markaziy bankni qonuni bor-da. 5 ga yaqin qonuni bor. O'sha qonun islomiy bankka to'sqinlik qiladi. O'sha qonunlarni o'zgartirish kerak bo'ladi islomiy bank shobasi uchun. Shuni ustida ishlab borishyapti. O'shalardan bittasi kunlik aylanma summaga foiz qo'shishligi shart. Qonun bu. Markaziy bankni talabi. Bankka tushgan pulga kunlik aylanma foizni qo'yish shart. Shariatda joiz emas bu. O'sha o'ylantiryapti-da. Ha, o'sha qonunlarni hozir ishlab chiqilsa, qonun balki o'zgartiriladi. Shobalarga beriladi. Ikkinchi yana bittasi bank savdo qilishi joiz emas. Markaziy bankni talabi. Bank hech qachon savdo qilmaydi. O'shaning uchun faqatgina riboga pul beradi. Kredit deyapti-ku, kreditda mashina olgani borsangiz, mashina bankniki emas. Uch tomonlama shartnoma qiladi. Siz xaridor, zavod sotuvchi, bank pulni hal qiluvchi. Sizning nomingizdan anaqaga zavodga pulni to'lab beradi. Sizdan to'lab bergan pulni ustiga ustima bilan riboga pul oladi. Endi shuni tepadagi qonunni o'zgartirsa, bank sotuvchiga aylanadi. Bank nima qiladi? Mashinani o'zi sotib oladi, sizga nasiyaga sotadi. Bu joiz bu. O'zi ko'rinish bir xil, faqat niyatlarda, shartnomalarda o'zgarish bor. Shuni to'g'rilansa bo'ldi. Shuni harakat ketyapti. Inshaalloh bu bo'lsa kerak. Keyin yana bir o'sha hozir o'sha Islom bankiga chiqsa bo'ladimi? Masalan, o'zim chiqsak bo'ladimi? O'sha yerda muomala qilsak bo'ladimi? Biron joyda iqtidoringiz bormi? Bo'ladi, u islomiy banklarni sistemasi shariat bay asosiga qurilgan. Unda muzoraba, murobaha, mushoraka, inon savdolari, har xil savdolar bor. Savdo turlariga ko'ra siz biznes plan taqdim qilasiz. Biznes planda ular o'rganib chiqadi va sizga pul tikadi. Va foydaga muzoraba bo'lsa, muzorabalik asosida, sherikchilik bo'lsa, sherikchilik asosida yo'naltiradi. Qisqa bo'ladi, bizda hozir yo'q, lekin bo'lish ehtimoli bor. Ya'ni ishlayotganlar bor. Yaqin qo'shnilarda bor, Rossiyada bor menimcha, ba'zi joylarda bor. O'shalar orqali qilinyapti, qilayotganlar bor. Ukullar ham yetib kelsa kerak inshaalloh.